Abdurahmonov, Malibuni ol. Obbo, bosh qotiradida bular ham hozir. Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmonov. Assalomu alaykum, kapitan Qalandarov. Mashinada noqonuniy narsalar yo'qmi? Yo'q, unaqa narsalar olib yurmaymiz biza. Nima xizmat, komandir nima нарушение qildi? Hurmatli haydovchi, xavfsizlik kamarini bizni ko'rib taqdingizmi? Man bu kamarni borku, uydan chiqqanda, Qoraqalpoqdan chiqqanda taqqanman. Hurmatli haydovchi, vijdoningizga havola, aldamasangizchi, bizni ko'rib taqdingiz. Sirena, мигалка ngiz bo'lsa, pulutlarni yashirib qo'yasiz. Shu postdan eson omon o'tib olsam deb, ey Xudo deb o'tasizlar. Nima qilasiz, hammasini ko'rib bilib yuribmiz-ku biza. Abdurahmonov, nima janjal qilyapsan boyadan beri? Xavfsizlik kamarini bizani ko'rib taqdi. Bitta xavfsizlik kamari uchun olib o'tiribsan bolani. Qara, qanaqa yaxshi bolaga o'xshaydi o'zi. Komandir. Shu yolg'on gapiradigan bolaga o'xshaydimi shu bola? Gap yo'q. Rahmat, komandir. Siz akasini birinchi marta ko'rishim. Yaxshi gapirsang, hammasi aytib beradi bunaqa bolalar. To'g'risi, rostdan ham. Ana 500 metr narida taqdim. Ana, Bilmayman. ko'rdingmi? Undan tashqari borku, 10 ta radarim ham bor. Красавчик. Serenani ham bekitib Mana, qo'yganman. a bunaqa bolalarga yarashadi bunaqa yurish. Aka, Ko'rdingmi? gap yo'q sizga borku. Shivani ham gapiryapti, qara. Toshkentcha gapiryapti yana. Молодец, красавчик. Mana shunaqa yur. Mana shunaqa yur. Bunaqa bolalarni ushib o'tirma. Bunaqa bolalarni olib tez jarimadiga olib kirgin. Komandir. Выстрел из шести базук. Bang.